Cho'p bo'lmasa ya shuncha odamdan. Zokir aka. Pishding, og'zingga qotag'im. Cho'p urgan jalab. Pizdez ami chiqdi. Kishtin aka rahmat. E kuting teshigingga toshib ketsin iloyim. Aka Pichog'ing oxiri, aka o'l. oxiriga qarang, oxiriga, oxiriga uradi. Voy, блядь, ketdi 11 seriya. Voy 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 voy, cho'p yo'qmi, cho'p yo'qmi, cho'p yo'qmi? Yo'qmi? E bashirili o'tag'im jalab cho'p urolmaydigan erkak bo'bi o'llaring. Cho'p yo'qmi? Inanami bor. Voy. Voy Kishtin aka, молодец. Temur tig'i yetmagan yerni aqli bilan oldi Kishtin aka. E bashiringga qo'tag'im, kechding degan nikingga qo'tag'im. Battar bo'laring. E chiqqon chiqib ketsa iloyim, ayoqqa borganingizda iloyim uyalib qoling. O'sha paytda mani eslaysiz, mana turmay qolsin ilo ilovonda. Omin Allohu akbar, tishingiz to'kilib ketsin iloyim, radarlarga tushing iloyim. Omin Allohu akbar. Radarga tushing, radar, radar. Qarz kelsin 5 million, 10 million. Voy harom qarg'ishingga qo'tag'im. Murod ilo ilovonda onang o'lsin, ketidan bolang o'lsin. 15 ta kam 12 da jon uzilsin harom. Omin Alloh. Yangi yilga yetmasin deb qarg'arding-ku haromi. Keyingi jumaga yetib bormasin onang bilan bolang haromi. Unaqa dema. Mashinam yo'q, zirol qarg'amang deydi. Bir umr mashinasiz o'tib keting. Omin Allohu akbar, peshkom o'tib keting. Veliga zor bo'ling. Ey kallangizga qo'tamiz. Shuning uchun ham mashina bermaydi sizga Xudo. Ko'proq mani qarg'ishimni oling. Ko'kraklaringdan emgim kelyapti deydi. Mana klitramdan emgin kelib, yuban. Mana bu yerda. Как раз darvoza ochiq. Xotinim bor, nima gap, gaping? Gapim bor. Qaynatam, jannatim. Qaynatam, qaynatam, jannatim. Ha, Alfonsomisiz? Ey, kallangizga qo'tag'im. Qaynatam bor, nima g'amim bor, xotinim bor deydi. Voy, Alfonso. Hu, bille. Kishtin aka rahmat. Kishtin aka hozir seriyani biz qilamiz 11 seriya. Leon aka. Ina amini qilasan. Xotinim bor, nima g'amim bor deydi. Zata bor-ku deydi. Alfonso, voy, bile. Hozir shunaqa bo'lib ketgan hamma erkaklar. Bitta boy qizga uylanib oladi, jalab qaynotasi mashina olib beradi, qo'tobosh. Alfonso bo'lib yashashyapti. Og'ir ish qilgisi kelmaydi, chiqib boqqisi kelmaydi. Pul topishga harakat qilmaydi. Самый главный qaynotasi bor deydi. E, qaynotasini ko'tagisi kel. Xotinim bor, qaynotam sog'aman. Voy harom, Qaynotani Alfonso. sog'ib menga uring aka. Nuqtacha aka qayerga ketyapsiz aka? Siz ketdingiz, 100 ta almazam yo'q. Sirojzoda. Ko'tingizga ketsin. Xotinim bor, qaynotam sog'aman deydi. Ana yana bitta mujik sharmanda. Alfonso jalab. Yoshingiz nechida o'zi? Xotinni ko'proq sog'ing deydi. Chunki xotinim eng erkasi va yolg'iz qiz deydi. Ha, o'g'il yo'qmi? Bechora, ataylab shunaqa qiz qidirib, qidirib shunaqasiga uylangan bu. Na, sog'ib yotasizlar er-xotin uyida. Bechora qaynota sho'rli. Er-xotinni boqaman deb o'lib ketmasa bo'ldi. Qaynotay Ham qizini beradi, ham qaynonani kuyov. o'ldirib, qaynona qilib zilolni olib bering qaynotangizga. Qaynonangiz bo'lib yuradi. Sho'rdan qo'yib. Qaynonangiz bormi? O'g'il bo'lsa men bego'da yurarmidim? Qaynotangizni puliga anaqa uryapsizmi, almas uryapsizmi? O'g'li bor, qizi yo'q deydi. Faxrlanib aytib berishini qaranglar, sharmanda. A, похуй ekan bunga ham. Alfonsolaga uyalmaydi. Alfonsolaga похуй, Alfonsolaga.